Ehe, hey, david u qizg'anyapti menga qara katso sen tuzuk yigitga o'xshaysan egoist bo'lma qizni bizga qoldir uni xafa qilmaymiz balki mazza qildiramiz sardorning qoni qaynab ketdi sizlarga oxirgi maslahatim chetga chiqinglar yo'q katso o'zing chetga chiq sgac bularga gap uqtirish befoydaligini sezdi u oddiy sardordan endi beshavqat beshagacheskiy aylandi birinchi bo'lib qitmirlikni boshlagan davidning jag'iga temir mushtlarni zarb bilan yo'naltirdi bu mayda shipananing holi bir zarblik ekan u 4 metrlar chamasi nariga uchib ketdi o'rnidan turgulik holi ham qolmadi lekin royini deganlari zabardastroq va chaqqinroq ekan u sardorga bir musht tushirishga muvaffaq bo'ldi sardor o'zini o'nglab yana hujumga shaylandi bunday paytlarda ojizligini sezgan pandavaqi tomon tamam ko'pincha nohalol urushish usullariga o'tadi roinining qo'lida qayerdandir kavkazcha uzun pichoq xanjar paydo bo'ldi ha zo'rmisan qichqirdi u qani zo'r bo'lsang yaqinroq kel ichak chavog'ingni ag'daraman he dedi beshagachk qo'rqdingmi darhol pichoq chiqardingmi gruzunlar mard bo'ladilarku hujum qil erkak bo'lsang ezalak sen shim emas yubka kiyishing kerak bu so'zlar roinining jon can jonidan o'tib ketdi u vishillagancha xanjar bilan sardorga hamla qildi beshagacheskiy bunday hamlalarni ko'pini ko'rgan ularga qanday chap berishni va qarshi zarba urishni bilardi royini qanday qilib yerga chalqancha yotib qolganini sezmay qoldi xanjari ancha nariga uchib ketdi sardor uning tepasiga bordi yoqasidan ushlab tik turg'izdi va och obiq qattiq urdi u bukchayib yotib qoldi sardor uni yana turg'izdi va yana bu gal jag'iga musht tushirdi undan shiq etgan tovush chiqdi jag'lari joydan chiqib qiyshayib qoldi shundan so'ng beshagacskiy miq etmay yotgan davidning oldiga borib shu jarayonni qaytardi uning ham jag'i qiyshaygancha qoldi faqat shundan keyingina katyaning ovozi quloqlariga kirdi sardor bo'ldi qilsang-chi, axir o'ldirib qo'ysan-ku. ular bundan qattig'iga ham sazovorlar axir men aytdim bu qiz meni xotinim dedim ularga daxal muomala qilmadim tushuntirdim ular tushunishni istashmadi o'zlariga shu narsalarni so'rab olishdi sardor <laughs> yengil hansiragancha yo'l chetida dag' dag' titrab turgan xotinning belidan ushladi yo'lga boshladi ketdik yur hech narsaga parvo qilma bular <laughs> chiya bo'rilar <laughs> zo'rdan qo'rqishadi ojizga ko'pchilik bo'lib yopishhadi sen juda beshafqat ekansan katyaning bu so'zlari sardorning ongida juda ko'p yillarga muhrlanib qoldi chunki katya katta bola chaqali xotin bo'lganda ham sardor haqida turli gaplar eshitgandi shu so'zlarni takrorlab turardi sen juda beshafqatsan sardor beshagatki haqiqatdan ham o'zini noto'g'ri deb hisoblagan narsalarga o'ta beshafqat munosabatda bo'lardi buni bilmaganlarning ko'pi majburiy holda narigi dunyoga ketaverardilar lekin uning ko'p o'g'rilarni hayron qoldiradigan xislati bor edi u o'g'rilik jarayonida hech kimni uy egasimi yoki qorovulmi baribir boshqa dunyoga jo'natmasdi juda zarur bo'lganda kerakli joyga urib hushidan ketkazardi uning zarbidan esini yo'qotgan odam bir necha soatdan so'ng o'ziga kelganda kimdan musht yeganini aslo yodiga olmasdi toshkentga ular baxtiyor holda uchib keldilar suxumi aeroportida ularni vartanning yigitlari kuzatdilar samolyot faqat faqtgacha edi u yerda ham hurmat e'tibor bilan kutib olindilar gruzincha mehmon qilindilar bir kun mehmonxonada tunab yarim kun shahar aylanib nihoyat yurtlariga uchdilar uyga kelganlardan so'ng bir hafta o'tgach Katya yaxshi xabar bilan sardorni juda xursand etdi biz farzandlik bo'lamiz dedi u keyin esa xonadoniga kutilmaganda ashir kirib keldi Oka xonim, bormisiz sog' sizni juda sog'indim sizni juda qumsadim. shunday gaplar bilan u sardorni quchoqladi ashirni tabiiy qabul qildi bu paytda uning yuragi qalbi qanaqa ekanligini bilmasdi siz meni akamsiz jondan aziz birodarimsiz mana men qamoqdan qutulib keldim bundan so'ng sizdan bir qadam nariga jilmayman meni uka sifatida qabul eting shu kundan boshlab ashir haqiqatdan ham beshagachkiyga mahkam yopishib oldi u har kuni sardorni uyiga kelar nima xizmatlar bor deb so'rar va bajonidir turli yumushlarni bajarardi asta sekin shunday usulda u sardorni yaqin ishonchli kishisiga aylanib qoldi bir kuni u beshagahskiyga so'z qotdi sardor aka men faqat ukagina emas shogird ham bo'lay menga ustozlik qiling mening ham uncha buncha narsalar qo'limdan keladi qolganlarini siz o'rgating avval qarzingni o'z uzaman albatta uzaman faqat ozgina sabr qiling lekin menga aka va ustoz bo'ling sardor bunga rozi bo'ldi nega rozi bo'lmasin eplasa mahoratini oshirsin qandini ursin shundan boshlab u ashirni o'zi bilan turli ishlarga olib boradigan bo'ldi bu narsada ham u yaxshi ko'makchiga aylandi bora bora sardor bu yigitga to'liq ishonadigan bo'lib qoldi beshagachkiy uni turli jiddiy va nojiddiy topshiriqlar bilan har xil manzillarga xususan boshqa shaharlarga ham yuborardi u har qanday vazifani eplab bajarib kelardi shuning uchun ashir hamma joyda ya'ni butun sovet ittifoqining kriminal olamidahasodiq va ishonchli odami sifatida nom chiqardi oradan bir qancha yillar o'tdi sardor beshagachskiy bu paytga kelib sovet ittifoqi kriminal olamida juda taniqli bo'lib qoldi u o'zining birinchi xatosidan so'ng boshqa aslo yanglishmagan da katta mamlakatning har bir yirik shahri militsiya boshqarmasida uning fotosurati va u haqda barcha yig'ish mumkin bo'lgan axborotlar jamlangan edi ochilmay qolgan har bir yirik o'g'irliklarda u ba'zan shubha qilinar lekin uni ushlash uchun xasdek asos topilmasdi u har qanday holatdan ustalik bilan chiqib keta olardi bir kuni u moskva shahrining yangi rayonlarida joylashgan yirik omonat kassani o'z sheriklari bilan tag tugi bilan o'mardi bu ish o'ta qaltis bo'lishiga qaramay u vujudga kelishi mumkin bo'lgan har qanday sharoitni ko'zda tutgan holda har bir ishtirokchining harakati va holatini daqiqama daqiqa hisoblab chiqdi va o'z ko'rsatmalariga qat'iy amal qilishni talab qildi pul topish oson emas buning uchun odam jonini jabborga berib aql bilan ishlashi kerak men ham shunday hisoblayman uni so'zlarini tasdiqladi baris ismli bir shogirdi lekin ba'zi ba'zida qaltisishlarga yuragim lo'killab turadi baris ya'ni boriya buxorolik yahudiylardan edi u ham haqiqatda har bir ishga jiddiy munosabatda bo'lish kerak deb tushunardi boriya udi unga sardor odam ruhan kuchli bo'lishi lozim bu hayotda dovyuraklik qilmasang sichqonga o'xshab kavakda hurkib yashashga majbursan senga shu kerakmi biror ishga jazm qildingmi hech nimadan qo'rqma qo'rqoqlar va ahmoqlar birinchi bo'lib qo'lga tushadilar yoki o'lib ketadilar shu narsani butun onging va tanang bilan his qil rahmat bratan bu so'zlaringiz butun umr yodimda qoladi dedi boriya u haqiqatdan ham beshagachskiyi bu so'zlarini diliga jo qilib oldi oradan ancha yillar o'tgach amerikaga ko'chib ketgandi u yerda yashay boshlaganda sardorning o'gitlari kapitalistik dunyoda juda as qotdi u ozod dunyoning mevalaridan to'la to'kis bahramand bo'lar ekan ich iç ichidan ustoz brataniga tasannolar o'qir edi omonat kassaga hujum qilishdan oldin bu o'g'ri guruh o'z tashqi qiyofasini kiyimlarini o'zgartirdi sardor burni tagiga mo'ylov yopishtirdi boshiga kavkazcha keng ayvonli shakka kiydi va sheriklariga oxirgi ko'rsatmalarni berdi men bu kassa sharoitini yaxshilab o'rganganman mening aytganlarimni qilsanglar hammasi joyida bo'ladi ishni tez va aniq bajarish kerak qon to'kilmasin kassa xizmatchilarining bizning oldimizda hech qanday gunohlari yo'q asosiy vazifani o'zim bajaraman pulni olganimizdan va kassa binosidan chiqqanimizdan so'ng mashinaga o'tiramiz va aytilgan manzilda to'rttalamiz chor tarafga ravona bo'lamiz ikki haftadan keyin menga qo'ng'iroq qilasizlar o'shanda uchrashib har birimiz kelishilgan ulushimizni olamiz meni bilasizlar menda aldam qaldam yo'q kelishdikmi ma? mashina sozmi ma? yo'lda buzilib qolmaydimi sen aytilgan joyda motor yurg'izilgan holda shay bolib Ketdik. rejasi juda bekami kust edi tushlikka chiqish oldidan ular kassaxonaga kirib olishdi barcha mijozlar u yerni tark etgach qorovul yigit bir urib hushdan ketkazildi ikki kassir xotin qurollangan bosqinchilardan qo'rqib bor yo'q pullarni ularning xaltasiga to'kdilar ularning biri militsiyani chaqirish tugmasini bosishga ulgurdi ham ammo jamiyat posbonlari yetib kelganlarida kassaxonada na bosqinchilar na pullar bor edi ular darhol o'z vazifalariga ya'ni guvohlardan ma'lumotlar yozib olish barmoq yoki boshqa izlarni topish va hujjatlashtirish ishlariga kirishdilar sardor o'sha kuniyoq toshkentga uchib keldi u albatta ahmoq emasdi uning o'z asl pasportidan tashqari boshqa turli ism shariflari ham ko'p edi har gal samolyotga bilet olar ekan o'zga o'zga hujjatlardan foydalanardi moskvadagi toshkentdagi aeroportlarda u yerdagi kassalarda beshagakidan yaxshi yaxshi tuhfalar olib turuvchi va balki undan qo'rquvchi mas'ul kishilar sardorning har qanday talabini darhol bajo keltirardilar moskva shahrida bu kutilmagan va ustalik bilan amalga oshirilgan o'g'irlik katta shov shuvga sabab bo'ldi sovet ittifoqi poytaxtining shahar jinoyat qidiruv organi murga bu ishni zudlik bilan ochish topshirildi murdagilar darhol o'zlarining bor imkoniyatlarini hisoblab chiqib ishga kirishdilar jinoyat sodir etilgan yerdan ular hech qanday kalavaning uchini topa olmadilar ular uchun endi ikki yo'l qolgandi birinchisi jinoyat uslubini o'rganish va bu narsa orqali o'rinlarni aniqlash ikkinchisi yashirin axborotchilardan ma'lumot olish mur shu ikki yo'nalish bo'yicha ish boshladi sardor esa hech narsa bilmagandek hech narsa ko'rmagandek toshkentdagi oshna og'aynilari bilan uchrashib ko'nglini cho'q qilib yura berdi. chamasi bir hafta o'tgach inqilob xiyobonidagi дружба kafesiga ikki og'aynisi bilan borib o'tirdi o'tirish qizigan paytda hojatga chiqib kelgan og'aynisi xavotirga to'la ko'zlar bilan sardorga yuzlandi kafening atrofi to'la mentlar masizlar ham bor men ularning birini taniyman shu yerdan kimnidir tutishmoqchiga o'xshaydi ehtiyot bo'lish kerak sardor qayerda bo'lmasin o'zi uchun chiqib ketishga ehtiyot yo'l tayyorlab qo'yardi shuning uchun u o'zini yo'qotmadi kulimsirab boqdi sizlar indamay vaqtcholik qilib o'tiraveringlar balki xavotirning o'rni emasdir ammo o'rislar aytgandek o'zini saqlaganni xudo saqlaydi shuning uchun men xizmat bo'limlari orqali chiqib ketaman bu yerdagilarning bilasiz hammasi tanish menga g'ing deyishmaydi o'tirish haqqi mana ofitsiantkaga berarsiz aytganday ogoh bo'lib turing u bu hodisa ro'y bersa darhol o'zingiz tanigan kishilarga ma'lum qiling beshagacskiy o'rnidan turdi turdida bamaylixotir kafening xizmat bo'lmalari tomon tamam yurdi qarshisidan kafening mudiri semizgina ko'hlik ayol chiqib qoldi voy sardorjon kelganingizni bilmabman qizlar ham aytishmabdi xabar olardim yaxshi o'tiribsizlarmi kamchiliklar yo'qmi rahmat opajon hammasi zo'r men shu yerdan tashqariga chiqmoqchiman ish bor edi bemalol sardorjon bemalol kamchiliklar bo'lsa ayting u nari ketdi beshagak xizmat bolmalarning karidori orqali ko'chaga yo'naldi eshik oldiga borgach uni qiya ochib tashqariga mo'raladi hech kim yo'q tavaqani ochib ko'chaga shahdam qadam tashladi lekin besh olti odam yuroldi xolos chor atrofdagi yetti sakkizta militsionerlar yopishib uni yerga ag'darishdi va qo'llariga kishan solishdi shundan so'nggina unga tikka turishga imkoniyat berishdi ngap so'radi u nega meni ushlayapsizlar uning bu savoliga javoban fuqarolar kiyimidagi ikki rus yigiti yaqinlashdilar ular oppoqroq aft angorlardan toshkentlik o'rislarga o'xshamasdilar yigitlarning biri cho'ntagidan hujjatini oldi so'ng ichki qismini ochib rasmi ismi sharifi lavozimini ko'rsatdi biz mo'rdamiz men leytenant rushaylinman sherigim esa kapitan palov biz sizni moskva shahrida ro'y bergan o'g'irlikda gumon qilyapmiz sizni guvohlar bilan yuzlashtirishimiz uchun zudlik bilan poytaxtga olib ketishimiz kerak sardor uning so'zlariga javob berdi men yaqin orada moskvada bo'lmaganman ammo bu narsa shart deb hisoblasangiz boraveraman lekin nega bunchalik to's to'polon nima men shunchalik dahshatlimanmi siz katta jinoyat qilishda shubhalanyapsiz shuning uchun biz barcha ehtiyot choralarni ko'rishga majburmiz mashinaga o'tiring sardorni ikki tomonidan mahkam ushlab militsiya mashinasiga o'tqazishdi mashina toshkent shahri aeroporti tomon yelib ketdi u yerga yetib kelngach kutish zaliga kirishdi bo'sh o'rinlar serob ekan sardorni ikki o'zbek militsionerlari o'rtasiga o'tkazishdi qolgan toshkentlik militsionerlar o'z vazifalarini o'tab bo'lganliklari uchun ularga javob berildi aytish kerakki o'sha davrda hozirgidagidek ehtiyot choralari uncha qattiq emasdi leytenant rushaylin aeroport rahbariyati bilan so'zlashishga ketdi antiqa holda o'tirgan yigitga atrofdagi passajirlar qiziqsinib boqardilar sardor qarama qarshi o'rindiqqa cho'kkan ikkinchi mur xodimiga yuzlandi komandiri ayting qo'limdan kishanni yechib qo'yishsin men sizni ixtiyoringizsiz bir qadam ham jilmayman sizga yigitlik so'zini beraman u bosh chayqadi mumkin emas nima men kalla kesar retsidivistmanmi men oddiy sayyor fotograf bo'lsam sardor doimo o'zi bilan ushbuni ko'rsatuvchi sayyor fotograflik bilan shug'ullanadi degan hujjat olib yurardi sizga axir yigitlik so'zini beryapman menga ishoning hech qanday muammo chiqmaydi menga axir qancha odam qarayapti nomusdan o'ylay deyapman moskvalik ichki ishlar xodimi qisqagina o'yga toldi va sardorning yonidagi militsionerlarga buyruq berdi mayli yechib qo'yinglar o'rtoq komandir u qochib ketishi mumkin hadiksiradi ulardan biri bu ishga men mas'ulman shart kesdi mur xodimi kishang yechildi sardor uvishib qolgan qo'llarini bir biriga ishqiladi rahmat komandir dedi u shu damda rushaylin yetib keldi boshliq yo'q eng yaqin reysga bilet berishni faqat u hal qilar ekan dedi u sherigiga ozroq kutishga to'g'ri keladi uning nigohi beshagakiyga tushdi nega qo'lni yeidinglar men ruxsat berdim andrey bu unchalik yomon yigitga o'xshamaydi jiltilmenlik so'zini berdi mayli o'rtoq kapitan sen unga mas'ulroqsan yigitlar ularning ikkalasiga murojaat qildi sardor sizlardan bir iltimosim bor menga yuz foiz xuddi o'zingizga ishonganday ishoning men aybsizligimni bilaman shuning uchun sizni yuzingizni yerga qaratib qo'ymayman mana bu serjantlarning ham ikki chetimda turishiga aslo hojat yo'q sardor seni bekorga beshagachki deb og'iz ko'pirtirishmasa kerak bu ishda işte sen e, gunohkormisan yoki yo'qmi sen baribir o'g'risan professional o'g'risan biz o'g'rilarga ko'p ham ishonmaymiz javob berdi rushaylin siz o'rtoq komandir yanglishmadingiz men professional o'g'riman lekin siz meni gumon qilayotgan ishingizda zig'ircha ham ishtirokim yo'q haqiqiy o'g'rilar aytgan so'zlarga javob beradilar aks holda ular bu yuksak nomni bulg'aydilar siz kasbingiz taqozosiga ko'ra o'g'rilar qonunini yaxshi bilasiz shuning uchun menga yuz foiz bemalol ishonishingiz mumkin o'zimizga ko'pchilikning e'tiborini qaratishimizning aslo foydasi yo'q men shu yerdaman siz bilan har qanday yerga borishga tayyorman sardorning so'zlari mo'r xodimlarga ta'sirini o'tkazdi ular bir birlariga qaradilar kapitan sergey pavlov leytenant andrey rushelinga bosh irg'adi u kapitanning roziligini og'zaki tasiqlatib olmoqchi bo'ldi sergey ishonamizmi unga mayli andrey serjantlarga javob bera qolaylik ulardan biri yana qarshilik ko'rsatmoqchi bo'ldi o'rtoq kapitan u qochib ketadi o'g'riga ishonyapsizmi mur kapitani gapni cho'rt kesib qo'ya qoldi sizlarga javob serjantlar yordam berganingiz uchun rahmat boshliqlaringizga bizni nomimizda minnatdorchilik bildirib qo'ying bu yog'i bizni muammo ular noiloj yuzlarida va yurishlarida shuncha mehnatimiz bekorga ketar ekan degan ifodani aks ettirgan holda tashqariga yo'nalishdi bizning militsionerlar do'ppi olib keldi deyilsa boshni kesib kelishga ko'nikishgan ulardan xafa bo'lmang hozirgi damda mening aybdorligimga bu serjantlar hech qanday dalil va isbotsiz to'la to'kis aminlar so'z qotdi sardor ancha xotirjam bo'lib ha biz buni sezdik dedi sergey ancha jiddiy bahor ekan aeroport rahbari qachon kelar ekan a bilet yo'q ekanmi so'radi sardor ha toshkentda doim bilet yo'q ammo sizga topilishi kerak ikkala moskvalik o'rindiqqa cho'kishdi işte. ularning kutishidan boshqa ilojlari yo'q edi kun kech bo'lib qolgandi aeroport binosidan tashqarida qorong'ulik tusha boshladi ichkarida esa uchish reyslariga pasahi chiqarilishi yoki samolyotlarning qo'nishi to'g'risidagi e'lonlar dam badam yangrab turardi bir payt sardorning qarshisidagi o'rindiqlarning narigi tomonida ikki shogird paydo bo'lib unga savolomiz nigoh bilan qarashdi ustoz shogirdlariga qo'llari barmoqlari bilan imo ishora qilib shu yerda bo'lib turinglar degan ifodani bildirdi nihoyat uzoqroqda ular tomon aeroport kassasining boshlig'i ko'rindi shavkat sodiqovich deb e'tibor qozongan bu kishi to'rt yildan beri shu lavozimda xizmat qilar tez tez shaharlarga qatnovchilar xufyona yirik savdogarlar rossiyaning cheksiz sovuq hududlariga ho'l mevami gulmi shunga o'xshash narsalarni olib borib sotuvchilar kutilmagan komandirovkalarga borib turuvchilar hamda vaqtida bilet olib qo'ymagan barcha safarchilar uchun juda kerakli odam edi u o'z yordami uchun katta haq talab qilmas lekin iltimoschilar mo'l bo'lgani tufayli yegani oldida yemagani orqasida edi bundan tashqari xodimlari bilan e, sertalab reyslar biletlarning sun'iy defitsitini tashkil etar natijada pul o'zidan o'zi betinim oqib kelaverardi shavkat sodiqovich shu lavozimi orqali juda zarur kishilar dasti uzun amaldorlar amaldorlaru prokuratura militsiya xodimlari deysizmi o'sha davrda o'ta zarur hisoblangan turli mollar bazalari mudurlari hamda import tovarlari savdosi vakillari va hatto kriminal olam kishilari bilan ham yaxshi tanishlik o'rnatgan ularning barchasi bilan tavozi bilan gaplashar kimdan qancha pul olib kimni qay darajada izzat qilishlikni bilar edi u iltimoschilarning xohishini qondirmasa ham kabinetidan xafa qilmay chiqarib yuborishga mohir edi u o'zini ma'lum va mashhur mo'rning xodimlari kutayotganidan xabar topgach ularga o'z hurmatini izhor qilish va zarur yordam berish uchun shu tomonga oshiqayotgandi sardor uni juda yaxshi tanirdi shavkat sodiqovich ham bu odam bilan hisoblashmasa bir kunmas bir kun sho'ri qurib qolishi mumkinligini yaxshigina sezardi shuning uchun hech qachon beshakachkasiga iloji yo'q ertaga keling degan iboralarni ishlatmagandi kimdir sardorning nomidan kelib biror narsani iltimos qilsa albatta o'z maqsadiga erishardi militsiya kapitani pavlov bilan leytenanti rushaylinlar tabiiyki shavkat sodiqovichning aft angorini bilishmas shuning uchun yaqinlashayotgan kimsaga uncha parvo qilishmadi u kelar ekan ko'zlari sardorning ko'zlari bilan to'qnashdi va soolomuz nigohini qaratdi beshagachskiy qo'llari bilan bilinar bilinmas ishora qilib bugungi bilet yo'q degan ma'nosini bildirdi shavkat sodiqovich bu imoni darhol angladi nosezgir insonlar mas'ul vazifalarda ishlamaydilar uning orqasidan yetib kelgan yordamchisi u hali pavlov bilan gaplashganda uni mur xodimlarga tanitdi o'rtoq kapitan mana shu kishi bizning boshlig'imiz shavkat sodiqovich bo'ladilar kapitan ham o'zini tanitdi sergey petrovich pavlov morning operativ xizmat kapitani bu kishi esa shu xizmat leytenanti andrey Mikhailovich rushaylin shavkat sodiqovich ular bilan qo'l siqib so'rashdi siz bilan tanishganimdan g'oyat xursandman dedi jilmayib uning tabassumi juda tabiiy edi shavkat sodiqovich bizga yordamingiz kerak biz mana bu odamni u sardorga ishora qildi guvohlarga yuzlashtirish uchun moskvaga olib ketishimiz lozim bizga eng yaqin reysda uchishga imkoniyat bersangiz aeroport kassasining boshlig'ining yuzlarida eng xizmatga shay odamning ifodasi paydo bo'ldi albatta bunday imkoniyatni sizga bermasam kimga beraman siz axir xalq osoyishtaligi posponlarisiz. toshkentdan moskvaga har kuni 5 ta reys bor lekin hozir yoz fasli bo'lgani uchun biletlar xomtalash passailar tirband ayniqsa shu kunlarda hamma tanish bilishlardan berkinib yurishga majbur bo'lyapman meni tushuning kechqurungi reysga umuman yordam bera olmayman buning hech iloji yo'q ammo ertalabki reysning birinchisi sizlarniki xafa bo'lmasangiz shu hujjatlarni yordamchimga bering besh o'n daqiqada pattalar qo'lingizda bo'ladi mo'r xodimlari bir birlarga noiloj degandek qaradilar va kerakli hujjat qog'ozlarini yordamchiga tutqazdilar shavkat sodiqovich ularga yuzlandi aeroportning mehmonxonasi bor istasangiz qo'ng'iroq qilaman joy tayyorlab berishadi rahmat shavkat sodiqovich bizning oldimizga hozir toshkentlik hamkasblarimiz kelishlari kerak javob qildi kapitan sergey pavlov uning bunday gap gapirishiga -gap sabab ularning cho'ntaklarida pul kam edi kapitanlik va leytenantlik maoshlariga uzoqqa borib bo'larmidi xizmat safari puli esa butirbirodga yetadi xolos bu davrda murning operativ tergov guruhi pora olib yashashga o'rganmagandi yoki moskvalik jinoyatchilar ularni bu ishga ko'niktirib ulgurmagandilar yana yoki poraning lo'ndasini faqat yuqori amal kurslarida o'tirganlar olardilar unday bo'lsa meni ma'zur tuting sizni tark etaman xizmatchilik ishingizga rivoj shavkat sodiqovich shunday da, sardorga iltimosining bajariladi degandek ma'noda nigoh tashladi beshagacheskiy javoban juda soz degan unsiz javob berdi ya'ni boshmoldog'ini bilinar bilinmas yuqori qildi aeroport kassasi boshlig'i yuz ifodasi o'zgarmagan holda xonasi tomon tamam yo'naldi sardor hamon ro'barosida uning bir imosiga ilhaq bo'lib turgan shogirdlarga boqdi ular labbay degandek butun vujudlarini diqqatga aylantirdilar u qo'llari bilan uyga borlaring dasturxon yozib qo'ylaring deb imo qildi ularning biri shu zahot tashqariga otildi biroz vaqt o'tgach sardor ikki operativ xodimga yuzlandi yigitlar shu yerda ertalabgacha o'tirishdan hech foyda yo'q qorningiz ham ochgandir charchagansiz nima taklif qilmoqchisiz so'radi rushaylin men sizga erkakning va asl o'rning so'zini beraman men siz aytgan joyga albatta boraman va aytganingizni qilaman mendan hech bir shubha qilmang taklifim shuki hozir uyga boraylik xudo dasturxonimizga nima yuborgan bo'lsa o'shani baham ko'raylik ertalabgacha hali ancha vaqt bor baribir dam olish kerak-ku. sizga ham alohida xona o'rin ko'rpa topiladi kapitan pavlovning boshi qotdi qanday qaror chiqarsin gumondorning uyida tunash uning dasturxonidan totinish mumkinmi bu haqdagi informatsiya boshqiqlarga yetib borsa ular nima deyishadi yo'q yaxshisi tinchgina mana shu yerda vaqt o'tkazishgan ma'qul mumkin emas balki mumkin emasdir lekin bu narsani sizu mendan boshqa hech kim bilmasa bo'ldida siz yigitlar o'zingizni ham meni ham qiynayapsizlar shu yerda o'tir desangiz o'tiraveraman lekin bu yerda tong ottirishdan hech qanaqa foyda ma'no yo'q tashqariga chiqib taksi ushlaymizda g'ir etib boramiz erta tongda g'ir etib kelamiz barcha xarajatlar meni bo'ynimda andrey rushaylin juda charchagandi petrovka o'ttiz sakkizdan ya'ni murdan domodedova aeroportigacha bir soat kutus zalida bir soat parvozda uch yarim soat toshkentlik operlar bilan birga beshagachskiyni qidirish va ushlashga yana uch to'rt soat va Man nihoyat mana bu yerdagi tag'in bir soatdan ko'p tinimsiz harakatlar qildi shuncha narsa uni charchatmay katta xolasini charchatsinmi shuning uchun u ozgina bo'lsa ham odamga o'xshab dam olishni istardi